Bugun premium restoranlarda qilinadigan stolni ustiga qo'yiladigan setaplar haqida gaplashamiz. Xo'p, birinchi navbatda stolni ustida nimalar bo'ladi? Sol perets albatta va suv uchun bokal и o'ng qo'l tarafda ikki xil pichoq, ya'ni холодный горячий zakuski salatlar uchun mo'ljallangan pichog'imiz hamda steak pichog'imiz, suyuq ovqatlarimiz uchun qoshiq va chap qo'limizda katta va kichik vilkalardan iborat bo'ladi. Xo'p, buni nomi ashibori hisoblanadi. Ashibori nima? Bu ashibori влажный salfetka deydi, ya'ni nam salfetkani premium ko'rinishi hisoblanadi. Bu VIP mehmonlar uchun qo'yiladi. Bu asosan yozda salqin ko'rinishda mehmonga taqdim qilinadi. Bu sovuq holatda bo'lishi kerak. Qishda bo'ladigan bo'lsa, servis qilishdan oldin bu iliq suvda namlantiriladi va mehmonga taqdim etiladi. Bunda mehmon o'tirgandan keyin albatta salfetkadan foydalanib, yuz qo'llarini surtib, birinchi tozalab olishlari mumkin. Xo'p, mana bu foydalanib bo'lingandan keyingi holati. Xo'p, bizda keyin salatlar yoki холодный горячий zakuskilar kelgandan keyin biz kichkina vilka va pichoq bilan asosiy холодный горячий zakuski salatlarni iste'mol qilishimiz mumkin. Bundan keyin bizda qolyapti mana asosiy ikkinchi ovqatimiz kelyapti. Ikkinchi ovqatimiz, ya'ni suyuq sho'rvalarimiz bo'ladi. Sho'rvalarimiz qoshiq bilan iste'mol qilinyapti. Ya'ni setup bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti. Xo'p, suyuq ovqatlarimiz tanovul qilingandan keyin asosiy ovqatimiz, ya'ni og'ir ovqatlar, go'shtlik steaklar bo'lishligi mumkin yoki qanaqadir xamir ovqatlar bo'lishligi mumkin. Tanovul qilish mumkin. Bunda asosiy katta vilka va steak uchun mo'ljallangan, go'sht uchun mo'ljallangan yuzasi nisbatan o'tkirroq pichoq bo'ladi. Bu go'shtlarni ham bemalol kesishligi mumkin. Tanovul qilinadi va asosiy ovqatga ham yakun yasaladi. Eng oxirida bo'lsa, albatta desert kelishidan oldin sol perets stolning ustidan olinadi va ortiqcha tarelkalar, ovqatlar olinib, faqat ichimlik qolishligi mumkin va desertga, o'sha desertga qarab morojniy yoki fruktoviy tarelka bo'lishligi mumkin. Shunga qarab kichik qoshiqcha yoki vilkacha mehmonga taqdim etiladi.